salom dahshati armiyasi kecha turnirda maykl mel chiqishdan oldin tribuna jangchini ustiga tushib ketishiga ozgina qoldi danovayd bunga fikr bildirdi ha bu rostdan ham shunday bo'ldi hech kim jarohat olmadi bir ikki odam ozgincha travma oldi va ularga yordam ko'rsatildi arenachilari hammasini to'g'ri qildilar odamlarni tribunadan chiqardilar ularga eng zo'r joylarni berdilar hammasi zo'r tarzda qilindi deb aytib o'tdi danoayd juda ham qiziqarli holat do'stlar jangchilarga hamma qo'l bermoqchi bo'ladi jang chiqayotganda va shunday narsa sodir bo'ldi bundan da qiziqarli xabarlar haqida hozir gaplashamiz bitta dahshat layk hozir bosing man bo'sa boshladim video odinbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda topoviy janglar matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda opisaniyada ssilka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat mma deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida ikki million olti yuz ming so'm beriladi daniol karmer beniuldarish va olivera jangga fikr bildirdi baqlsizlik charliez olivera benuldarishni to'xtatdi va bunda nima o'zgacha bilasiz jang tugagandan keyin savol berasan beniul qanday favorit bo'ldi chunki ular o'sha yerda bo'lganlarida olivera nimadir qilish haqida o'ylagani yo'q edi u darkada oliverada ustunlik bo'ldi aniqlik bor edi u beniuli o'zidan chiqarib yubordi va qaltis o'yinlardan birini ko'rsatdi o'ng qo'l va o'ng haykik va birgalikda hammasi daryushga yakun edi islom hajev abu dabida jang qiladi oktyabrda menga qiziq endi ya'ni olivera bu jangdan keyin qanchalik sog'lom bo'ladi u toza va sog'lom hech narsa bo'lmadi bu bir raund jang edi u islom haj bilan revanshga kelmoqda va men jang yanada raqobatliroq bo'ladi deb ishonaman chunki birinchi raunda yaxshi ko'ringandi va o'ziga ishongandi u islom bilan jang qilishiga ishonadi islam hattoki bu o'yinda darajalar bor deb aytdi bugun rostdan ham juda ham zo'r ekanligini ko'rsatdi alivera chempion bo'lmasa ham u hammadan bir darajada tepada islam ahahevni bo'lsa tegida deb aytib o'tdi karme do'stlar haqiqatdan ham oliverada endi o'ziga juda ham katta ishonch bo'ladi ya'ni islam mahajev bilan jang qilishi uchun albatta bunga o'zingizni fikringizni bildiring do'stlar revanshda nimadir o'zgaradi deb o'ylaysizmi yoki yo'qmi pastda bu borda hamanglarni fikringlarni o'qiyman slom mahachev bu o'yinda kecha darajalar bor degandi olivera bo'lsa bunga javob berdi rahmat darajalar bu o'yinni bir qismi yaqinda uchrashamiz deniel daryush ham mag'lubiyatdan keyin birinchi gaplarni aytdi man bilan hammasi yaxshi va man qaytaman parvardigorga hammasi uchun rahmat deb aytib o'tdi daryus va esingizda bo'lsa u jangdan keyingi press konferensiya bermadi albatta qandaydir intervyu bersa birinchilardan bo'lib chiqaramiz shu sababdan hoziroq kanalimizga obun bo'linglar va qo'ng'iroqchani bosinglar shunda birinchi bo'lib sizga videolarimiz haqidagi xabarlar borladi endi bo'lsa asosiysi do'stlar har jangdan keyin bu narsani qilamiz an'anaga ko'ra jangchilar qancha pul topgani haqida nasridin maus sakson ming dollar kris kersis to'qson ming dollar den iga ikki yuz yigirma ming dollar net lander sakson ming dollar charliz olivera bir million uch yuz yetmish ming dollar beniul larish to'qqiz yuz o'n ming dollar amanda nunes bir million uch yuz ming dollar renaldani yetti yuz sakson ikki ming dollar do'stlar an'anaga ko'ra yana o'sha savolni beraman jangchilar shuncha dieta qilib qiynalib janga chiqishadi bundan tashqari ularda boshqa to'lovlar bor murabbiy ya'ni yashash va bu olgan pul shuncha harakatlariga arziydimi yoki yo'qmi bu haqida hammanglarni fikringlarni pastda o'qiyman shaxsan mani fikrimcha bu turnirni gonorarlari juda ham yaxshi ya'ni olivero uchun ham darish uchun ham va qolgan jangchilar uchun ammo baribir ham eng katta bularni plyusi media tomonidan ya'ni ufc butun dunyo kuzatadi va juda ham mma bo'yicha nomeр один промоушен shunga ularga mashhurlik tomonidan media tomonidan katta bonus agar ular o'zlarini ko'rsata olsalar albatta bunga do'stlar sizlarning fikringizni o'qiyman hammanlarga rahmat prosmotr uchun bitta dahshat layk bosinglar kanalimizga obuna bo'linglar